Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala rasulihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ama ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuhu. Arab Tili ihlasmandlari, siz bilen biz Grand Ta'lim Merkezinin başlangıç Arab Alifbası kitabıdan faydalanıp kelyapmiz. Bugünkü yetib kelgan harfimiz ve ahirgi harfimiz kaf harfi, kaf. Qur'on oyatlarida Maryam surasining boshida kaf ha ya ayon sod shunaqa o'qilgani uchun kaf harfi nomi bilan arab alifbosida nomlanadi. Kaf harfi ingichka talaffuz qilinadigan harflar qatoriga kiradi. Hech qachon ko yoki ku deb yo'g'on talaffuz qilinmaydi. Kaf harfi mahrajini o'rganadigan bo'lsak, mana bu tilimizning yuqori qismi, tilimizning uchi, o'rtasi va oxirgi. Oxirgi qismidan qof harfi chiqqan bo'lsa, shundan tilimizning o'rtasiga yaqinroq joyidan tilimizning o'rtasi va oxirgisini o'rtasidan kaf harfi talaffuz qilinadi. Ka, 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 ki, ku. Kaf harfi yozuvdagi holatini o'rganamiz. Yozuvdagi holati ham arab tilidagi 4-talik holatda yoziladigan va 2-talik holatda yoziladigan harflar bor. Kaf harfi esa 4-talik holatda yoziladigan harflar qatoriga kiradi. Kaf harfini alohida kelgan holati kaf. Kaf harfini so'z boshida kelgan holati kaf harfini so'z o'rtasida kelgan holati va kaf harfini oxirda kelgan holati mana bu yerdan harflarga qo'shiladi. Endi kaf harfini matematika qatorlarida joylashuviga e'tibor qaratamiz. Har doimgidek alif harfini birinchi yozib olamiz. Alif harfi. Alif harfini yozganimizdan keyin kaf harfi ana shu alif harfiga o'xshab ikkita qatorni egallaydigan harflar qatoriga kiradi. Alif harfiga o'xshab to'liq matematika qatorida ikkita qatorni egallaydi. To'rtalasi ham ikkita qator. So'z boshida kelgan kaf harfi va so'z o'rtasida kelgan kaf harflari va so'z oxirida kelgan kaf harflari hammasi matematik qatorda ikkita qatorda egallaydigan harflar qatoriga kiradi. Endi kaf harfini kitobimizda berilgan mashqlarini birgalikda bajaramiz va har doimgidek eslatib o'tamizki, kaf harfini shu uyga vazifamiz 20 marta yoki undan da ko'proq o'qiymiz va daftarimizga xuddi kitobdagi holatini bir marta ko'chirib yozamiz. Ko'chirganimizda mana shu harflarning qatoriga joylashuviga e'tibor qaratamiz. Endi kitobdagi so'zlarni boshlaymiz. Kaf harfiga berilgan mashqlarni birgalikda bajaramiz. Ka, ki, ku, ka, ki, ku, kan, kin, kun, kataba, yaktubu, kitabun, katibun, maktubun, maktabun, maktabatun, kabura, yakburu, kabirun, kanzun, kunuzun, kalbun, kilabun, kullun, kulluhum, kullukum, kasara, yaksuru, kasrun, maksurun, kathura, yaksuru, kasrun, kathirun, karuma, yakrumu, karamun, karimun, akrama, yukrimu, ikramun,
Teraka, yetruku, terkun, kebbera, yukebbiru, tekbirun, kelleme, yukellimu, teklimun, tekelleme, yetekellemu, mutekellimun, kelamun, kelimetun, kelimatun.